Assalomu alaykum, hurmatli Shavkat Miromonovich. Biz Andijon viloyati Asaka tumani Xalq bankida turibmiz. Xalq to'plangan ertalabdan beri o'sha biz nafaqa pulini ololmayapmiz, naqd pulga o'tkazib yuborgan. Bizga hech kim yordam bermayapti. Ijobiy bir Asaka tumani Xalq banki rahbari, Andijon viloyati Xalq banki rahbariga chora ko'rilishini so'rayman. Mana xalq gapiringlar. Sahar kelganmiz, kelib o'tiribmiz. Hozir 5 gacha pul olganimiz yo'q. Choyam ichmaydilar, kelib o'tiribmiz. Gapirmay turinglar. Anaqilardan bor ekan, bu prezident qo'llanmikan unaqa odamlarni ham. Saysanga ikkita medalli xotinman men. Prezident odamiman men. 42 yoshga xotinman. Shuni talab qilaman. Ularni tez olishini. Naqd pulga o'tkazib yuboribdi. 2 kundan beri abitdan keyin kelyapmiz, pulimizni ololmayapmiz. Nogironlar bitta joyda yotadi. Nima qilishimiz kerak? Bir chora ko'rib bering, telefon qilib. Janob prezident, bizga adolat istaymiz. Bizga o'sha prokuror, nachalnik, hokim hech kim yordam bermayapti.